Ulug'lar aytadiki, as-sihhatu tajun ala ru'usil asihha la yaraha illa al-marda. Sog'lik sog'lom odamning boshidagi ko'rinmas toj. Uni faqat bemor odam, kasal odam ko'radi. Sizga havas qiladi. Sizni tetik, bardam, siz tengi odam, lekin u kasal bo'lib qolgan. U bemor bo'lib to'shakda yotib qolgan. Siz bardam, baquvvat uni oldida ko'rkam bir holda turishingiz uning ichini qizdiradi. İchidan havasi keladi. Siz sezmagan boshingizdagi bu tojni u payqaydi. Demak, sog'lik sog' odamning boshidagi ko'rinmas toj. La yaroha illal mardo. Uni faqat kasal odam ko'radi. Shuning uchun mana shu yerda o'tiribsizlar. Hammanglar juda katta boylik egasizlar. Toj kimning boshida bo'ladi? Katta bir boylik egasini boshida toj bo'ladi. Podshohlik egasini boshida toj bo'ladi. Demak, bu dunyoni bir podshohligi, taningizni sog'ligini o'zi bir katta bir podshohlik.